Assalomu alaykum. Aziz o'quvchilar, hurmatli ustozlar. Bilasizlar, har oy bizada oylik imtihonlardan yuqori natijaga ega bo'lgan o'quvchilarni taqdirlaymiz. Bu noyabr oyi uchun taqdirlash marosimi. Abdulxalilov Baxtijon. Kim Baxtijon? Malades, ma. Kim tarasmi tushamiz? Ustozlarimizga avvalambor rahmat. Shunaqa bizga o'qitdi, ilm berib, shunaqa qoldim, axloq, tarbiyadan saboq berib, bizni shu darajaga olib chiqishyapti. Stipendiya olib, ota-onamizni xursand qilishimiz kerak, o'zimiz xursand bo'lishimiz kerak, xudo xolosa. Ya'ni o'zimizni o'qishimizdan, harakatimizdan ko'nglimiz to'lishi kerak. Ya'ni bu ham bir rag'batni bir ko'rinishi. Target International School. Target International School. Improve your self-value.